Come. Run to me, come. Run to me, confess your love at least just O'ylaymanki, o'zimni va oilamni quvontirishni eng yaxshi yo'lini topdim. Ikki elektromotor, to'liq yuritma, 789 ot kuchi, 0 dan 100 km soatiga atigi 3,9 soniyada qo'zg'aladi. Ha, bu oilaviy mashina va bizga o'xshagan ko'p farzandli ota-onalar uchun farzandlarini har xil joylarga, maktablarga olib borib kelishga juda ham qulay. Bu mashinada 3 qator o'rindiqlar bo'lishiga qaramasdan, har bir qator uchun alohida klimat kontrol o'rnatishingiz mumkin. Mashina ichkarisida tinchlik, mustaqil o'rindiqlar, klimat kontrol, massaj hamda alohida ekranlar mavjud. To'liq zaryadkada 700 km masofani bosib o'tadi. Xoh tog'ga, xoh Buxoroga borishingiz mumkin. Zeekr 009 bu oddiy mashina emas. Bu xarakter, uslub va qulaylik birlashgan holat.